Men Jalil Vasitora, Qashqadaryo Davlat universiteti bitiruvchi talabasiman. Bilamizki, iyul oyligi respublikamizda kiber madaniyatni yuksaltirishga qaratilmoqda. Bu oylik doirasida Qashqadaryo viloyatida ham ko'plab targ'ibot va tashviqot ishlari amalga oshirilmoqda. Jumladan, viloyatimizda kiber madaniyatni yuksaltirishga qaratilgan 13 ta tanlov e'lon qilingan. Ushbu tanlovlarning naqd 4 tasida men ham ishtirok etyapman. Viloyat hokimi tomonidan qo'yilgan Grand Prix mukofotiga da'vogarlik qilyapman. Barcha Qashqadaryo viloyatidagi yoshlarni ushbu tanlovlarda faol ishtirok etishga, munosib sovrinli o'rinlarga ega bo'lishga chorlayman. Aytgancha, men qilgan videoni ko'rib chiqib, agar sizga yoqsa, menga ovoz berishni unutmang.